Assalomu alaykum kanalimiz obunachilari. Agarda siz kanalda yangi bo'lsangiz, podpisatsiya va like tugmachasini bosib qo'ying. Demak, bugun biz sizlarga erkaklarda uchraydigan jinsiy ojizlik haqida ma'lumot beramiz. Demak, erkaklarda uchraydigan jinsiy ojizlik deganda erektsiya, ya'ni jinsiy qo'zg'alishning sust yoki umuman bo'lmasligi tushuniladi. Demak, endi jinsiy ojizlikni keltirib chiqaruvchi sabablarga keladigan bo'lsak, ular juda xilma-xil. Lekin biz ularning eng asosiylariga to'xtalamiz, xolos. Abu Ali ibn Sino: jinsiy ojizlikning sababi yo olatning o'zida, ya'ni ko'cha tilida aytadigan bo'lsak, erkakning asbobida yoki moyagida, yo boshqaruvchi va ularga qo'shni organlarda, yo boshqaruvchi organ va jinsiy organlarning o'rtasida bo'ladi deb izohlaydi. Abu Ali ibn Sino o'zining kitoblarida odamning ruhiy holatiga va kayfiyatiga alohida to'xtaydi. Demak, uyalish va turli xayollar jinsiy yaqinlikni susaytiradigan va unga to'sqinlik qiladigan omillardan sanaladi deydi. Bular masalan, erkak xotinini yomon ko'rishi yoki undan uyalishi yoki bo'lmasam oldindan aloqaga kuchsiz yo ojiz bo'lib qolamanmi degan qo'rquvning paydo bo'lishi. Ayniqsa undan oldin tasodifan shunday hol yuz bergan bo'lsa, xargal yaqinlik qilishdan avval shu narsaning ko'z oldiga kelishi tufayli jinsiy ojizlik yuzaga kelishi mumkin. Bundan tashqari jinsiy aloqani tark etish ham jinsiy zaiflikka sabab bo'ladi. Bundan nafs uni esdan chiqarib, organlar undan qaytadi va urug' hosil qilish bilan shug'ullanmaydi. Bu haqida Abu Ali ibn Sino: bu bolani sutdan ayirgan onada tabiat sut tug'dirish bilan shug'ullanmay qolganiga o'xshaydi, deydi. Ulug' tabibning bundan ming yillar avval aytgan gapi hozirgi kunda ham ahamiyatlidir. Zamonaviy fan jinsiy ojizlikni ikki turkumga, ya'ni erkaklardagi jinsiy ojizlik impotensiya va xotinlardagi jinsiy ojizlikka bo'ladi. Demak, jinsiy yaqinlik 30-35 yoshlar oralig'ida avjiga chiqsa, 50 yoshlardan keyin u o'zgara boshlaydi, ya'ni haftalik aloqalar soni kamayadi. Yana bir qiziq fakt bor. 70 yoshli erkakning bir hafta mobaynida bir necha bor aloqa qilish qobiliyati saqlanib qolganligi va 70-80 yoshli qariyalarning farzand ko'rganliklari ham hech kimga sir emas. Va ularning bolalarining ismlari 70 voy, 80 voy va 90 voy ekanligini eshitganmiz. Demak, chekish, palapartish, ovqatlanish, ish va dam olish o'rtasidagi mutanosiblikning buzilishi, uzoq vaqt jinsiy aloqa qilmaslik, ichkilik bozlikka mukkasidan ketish va ko'p miqdorda pivo yoki bo'lmasam sifati past qizil vino ichish jinsiy ojizlikka olib keluvchi sabablardandir. Demak, ko'pgina hollarda Abu Ali ibn Sinoning bu xususdagi fikri boshqacharoq. Uni zamonaviy tilda aytsak, jinsiy ojizlikka bosh miya pustoq qismi faoliyatining buzilishi sababchidir. Bundan tashqari ko'p hollarda jinsiy ojizlikka prostata bezining shamollashi ham sabab bo'ladi. Bunda prostata bezi yallig'lanadi, kattalashadi, barmoq bilan silab ko'rilganda og'riydi. Demak, prostatit ko'pincha suzak, ya'ni gonoreya, sil, gripp kasalliklari orqali kelib chiqadi. Ko'pincha qari kishilarda, ya'ni yoshi katta kishilarda ko'p uchraydi. Demak, prostatitning o'tkir va surunkali shakllari farqlanadi. O'tkir prostatit isitma chiqishi, tez-tez siyish va og'riq turishi bilan o'tadi. Surunkali prostatitda esa ertalabki siydikda yiring bo'lishi, chanoq oralig'ining pastga tortib og'rishi, ba'zan qichishish kabi xususiyatlarga ega. Demak, suzak, ya'ni gonoreya oqibatida kelib chiqadigan prostatitning kateral, folikulyar va parenxematoz ko'rinishlari uchraydi. 40-50 yoshdan keyin erkak uzoq vaqt jinsiy yaqinlik qilmaslikka yo'l qo'ymasligi kerak. Aks holda jinsiy ojizlik kelib chiqadi. Demak, hayotda biror marta jinsiy ojizlikka uchramagan erkakning o'zi yo'q. Mana shu jinsiy kamchiliklardan ayollardan ko'ra erkaklar ko'proq hadiksiraydilar. Chunki orgazmni his etmaslik, olat taranglashmasligi yoki urug'ning tez to'kilib ketish holatlari tufayli ularda erkaklik qobiliyati
yo'qolganday tuyuladi. Lekin yuqorida qayd qilingan holatlar o'tkinchi bo'lib jinsiy faoliyat tezda yana izga tushib ketishi mumkin. Ba'zan jinsiy ojizlikka ayolning xulq-atvori va uning og'zi yoki boshqa a'zolaridan kelgan noxush hid ham ta'sir etishi mumkin. Endi ayollarda uchraydigan jinsiy ojizlik, ya'ni kamchiliklar haqida ma'lumot berib o'tamiz. Demak, ayollarda jinsiy yaqinlikka sovuqqonlik, ya'ni ojizlik 2 xil bo'ladi. Birinchi xil, ayol umr bo'yi lazzatlanish sezgisini his qilmaydi. Ikkinchi xilida esa oldin lazzatlanish hollari bo'lgan, lekin keyinchalik ba'zi sabablarga ko'ra jinsiy mayl yo'qolib ketgan bo'ladi. Demak, jinsiy ojizlik va tashqi muhit o'zaro ta'sirda bo'ladi. Jumladan, jinsiy yaqinlikdan lazzat olmagan ayol o'zini mehnat bilan ovutishga harakat qiladi. Ya'ni o'zini siyosatga, fanga bag'ishlaydi yoki rahbarlik lavozimlarida ishlashga harakat qiladi. Bundan tashqari, ba'zi ayollar hayotidan norozi yoki injiq, janjalkash va fitnachi bo'lib qolishadi. Bundan shunday xulosa chiqarish kerakki, jinsiy sovuqqonlik faqat shaxsiy bo'lmaydi, jamiyatga ham taalluqlidir. Mana shu ayollarda uchraydigan jinsiy sovuqqonlik jinsiy mayl va unga intilishning yo'qligi bilan belgilanadi. Bu holat erkakka ham ta'sir qilib, ular o'rtasida nizoni uyg'otadi, ya'ni urush keltirib chiqaradi. Shu bilan turmushlari buzilib ketishi mumkin. Ba'zi hollarda ayol jinsiy yaqinlikka mayl bildiradi, unga intiladi, lekin orgazm, ya'ni lazzatlanish yuzaga kelmaydi. Bunga sabab erning jinsiy muloqot vaqtida o'zini noto'g'ri tutishidir. Yoki er o'zini o'ylab, ayolning nozik hislarini esdan chiqaradi. Bundan tashqari, ayollarda uchraydigan jinsiy sovuqqonlikni erkaklarda uchraydigan jinsiy ojizlik belgilari keltirib chiqarishi mumkin. Masalan, jinsiy olat taranglashmasdan yoki taranglashsa ham hali qinga kirib ulgurmasdan urug' to'kilib ketishi yoki bo'lmasam jinsiy olatning qinga kirgani bilan 1-2 harakatdan so'ng lazzatlanishini kutmasdan urug' kelish holatlari bo'lishi mumkin. Bundan tashqari, Ibn Sino o'z fikrini davom ettirib, erkaklarning moyagi sababli bo'ladigan jinsiy kuchsizlik, agar bu organlarning sovishidan bo'lsa, urug' kamaymasa ham qiyinchilik bilan chiqadi va olat ushlab ko'rilganda sovuq tuyuladi, dedi. Bundan tashqari, agar bu organlarning quruqligi va urug' kamligidan bo'lsa, bunda urug' kam bo'lib, qiyinchilik bilan chiqadi, dedi. Bundan tashqari, Abu Ali ibn Sino jinsiy ojizlik jigar va buyrak kasalliklari tufayli sodir bo'lsa, ishtaha kam bo'lishini va qon ishlab chiqarilish yetarli darajada bo'lmasligini uqtiradi. Demak do'stlar, jinsiy ojizlik haqidagi ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. O'zingizni va o'zgalarni sog'ligini asrang. Salomat bo'ling.